Ve O'tkir aka. Molimni sotib bering. Ovqat yeganni qo'yasizlarmi? Bir odam qo'sha ovqatlanay. Sotolmayapman-da men, siz yaxshi sotasiz. Nech pul bo'lyapti uni sotib berish? Mol sotish 300 ming, qo'y sotish 200 ming so'm bo'lyapti. Otnikini aytib-o'ryapsiz-ku. Otlar aralashmay qo'ymang, haydab yedam. Sotib bering, tezlashing. Sotaylik mana uni. Yonimda qol deb yig'lama muhabbat. Hey! Sotil aka moling shumi? Ha. Bo'ldi, bu yog'ini menga qo'yib ber. Jigar, mana shu sirni yangamga shunaqa bosib berayotgan joyi lekin yangam maza qilib sovadi. Qachongacha sizni sovadi, bir siram sovsin. Ertalablar dadam bilan enamga shunday sutchasidan berib, ha? Faqat sizga yarashadi bu. Men shunaqa sir olaman deb turib, beda somonlarni shunday tilichkalab uyib qo'ygansiz. Jigar, buni qarang, jelinlarning turishini sutga to'lib. Bu akkuratni bog'ilgan, qarang, ranglari top-toza, urilmagan, turtilmagan. Bunaqasi faqat sizga yarashadi. Bolachasini qarang, bolachasi ho'kizcha. Bir 4 oydan keyin kontraktga shunday soat to'layverasiz. Jigar, shunday egasidan so'radi, 20 million so'm dedi. Boshni qotirmang dedim, shunday ko'ngliga qo'l tiqib turib, 16,5 million so'm qo'yverdik. Yangam uchun hech narsa qilmaydi. Boshni qotirmang. Qarang turishingiz, like, podpiska bosmasdan tomosha qilib o'tiribsizmi? Odam masagansiz. Jigar, yilini necha deysizmi? 4 ta mazaqi sog'adi. Bitta aybi shunday orqa sonida ozgina po'xtigan petnochasi bor. Nicho, shunday jusa ketadi. Kimsan? Shahzod boy degan nomingiz bor. Qarang bu mol turishini, mol degiz kim edi? Munuga qarasangiz mol degiz keladi. Sotilsa bo'ldi, aytavering. Barakami jigar. Моя заработан потом и кровью.